Gul shaydolari orasida eng ko'p tarqalgan xonaki gullardan biri bu fikus desam adashmagan bo'laman. Bu gulning parvarishi oson bo'lgani uchun uni ko'kartirish mumkin. Qolaversa, ularni ko'paytirib, sotib, qo'shimcha daromad qilsa ham bo'ladi. Gullarni tilini yaxshi tushunadigan yangi yo'llik Ro'za opa bu ishni allaqachon yo'lga qo'ygan. Assalomu alaykum gul shaydolari. Mana sizlarga fikus gulimizni qanaqa ildiz olishini ko'rsatmoqchiman. Har bitta xonadonimizda gul shaydolarining uyida har bitta xonadonida shu fikus gullari bor. Ular hammasi fikus gulsiz tokchasida turadi-da. Men guvohi bo'lganman. Shu gulimizni men sizlarga ko'paytirish yo'llarini ko'rsatmoqchiman. O'g'itlari qanaqa bo'ladi? Ularni bir unaqa ko'rsatib bermoqchiman. Bu fikus gulimiz qora shohzoda deyiladi. Sizlar o'zinglar gul shaydolari o'zinglar bilasizlar qanaqa bo'lib parvarish qilishlarini. Bu fikus gulimizni menda onalari juda ham ko'p. 1000 dona onasi bor. Yiliga shu 1000 dona onasidan 3000 dona ko'chat olaman. 3000 dona gulimni kuz mavsumida kesib, uni mana torflarimizga ekib ko'paytiraman. Keyin mana shunaqa ildiz hosil qiladi. Keyin buni katta idishlarga olib, men iloji bo'lsa, men bu 2000 so'mlik tuvechalarga razmer bo'ladi, 2 litr, 3 litr razmerli tuvelarga ekib, chiroyli qilib ularni bir 2 oy boqaman. Ungacha mart, aprel oylari kelib qoladi. Eng xaridori ko'p gulimiz mana shu fikus gulimiz, qora shahzoda deyiladi. Shu gulimiz ko'proq, xaridor ham shu gulni ko'proq oladi. Shuning uchun shu gullarni ko'paytirib tarqataman. Oktyabr oyidan boshlayman ko'chat qilishni. Joylarim bo'shab qolsa yana 100 ta, 200 ta qilib ko'chat qilib qo'yaman. Buni mart, aprel oyigacha qilsa bo'ladi. Kun isib ketgandan keyin qiynalib qoladi gul. Suv yetkiza olmaydi-da tanasiga. Ildiz ola olmay qoladi. Hozir qilsa bo'ladi. Hozir ko'chat qilmoqchi bo'lib turibman. Ko'chatlarimni kesib tayyorlayapman hozir. Fikusdan har yili ko'chat olasiz. Yiliga ko'chat olgansiz, u ko'p hosil beraveradi shoxlarini. Bular kuz oyida tiqqandim bu ko'chatlarni. Sasa ildizi olmaganlarni yana yig'ib qo'yib, yana boshqatdan bularni dorilab, ildizga qo'yaman. Yana ildiz chiqib ketaveradi. Endi ildiz olmagani ham bo'ladi ichida, ildiz olganlari ham bo'ladi ko'proq. Ko'chat olish uchun u ko'chat quyoshga pishgan bo'lishi kerak. Tanasi salqin joyda qolib ketgan bo'lsa, o'chirib ketadi. Quyoshda qolgan bo'lsa, kichikroq, mana bo'yi kichkina, ixchamroq bo'lsa ham bu ildiz oladi. Men bu xomroq bo'lgan, men quyosh ko'rgan joydan kesganman. Ko'pchilik bu yerdan kesib qo'yadi-da, o'chirib ketadi. Sal uzunroq qilib kesish kerak. Keyin shuni kattaroq idishga eksangiz chiroyli bo'ladi. Keyin mana bunaqa qilib kesamiz. Taglari quyosh ko'rganlarini mana bunaqa qilib kesamiz. Bularni ham ko'chat qilib tiqib qo'ysak, quyosh ko'rganda pishgan tana yorilgan. Mana bu ham ildiz chiqaradi. Mana bu fikusimiz ekilganiga mana 1 yil bo'lgan. Sal tagidagi turpog'i ko'proq bo'lib qolgani uchun o'zi sal qiyinlashdi. Lekin tanasi juda pishgan. Pishgan joyi mana bu yerdan kesiladi. Shu yerdan kesiladi. Keyin bu yerdan yana ikkita bo'g'in, yana ikkita bo'g'ini olsak, 3 ta dona fikus ko'chatimiz chiqadi. Ko'rinib turgan joyi quyoshga pishgan. Quyosh nurini ko'rgan. Bular quyoshga jab pishmagan. Mana o'sha tanasidan nuqta-nuqta bo'lib berib turibdi rang. Shu yerdan kessangiz, shu joyidan kesilgandan keyin bu ildiz chiqaradi, xudo xolasa. Mana shu joydan kesamiz buni fikusni. Xudo xolasa bu ildiz chiqaradi. Bu quyoshga pishganligi uchun. Bitta kesiladi. Keyin mana bu joyidan ikkinchi bo'g'indan yana olamiz buni. Yana ikkita bo'g'in qilib olamiz. Keyin buni karnilin degan dorimiz bor, shunga botirib unli bo'ladi.
tiqib qo'yaveramiz mamlaqa qilib. Qo'yganimizdan keyin orasiga yaqin bo'lishi kerak emas. Quyosh nuri ham tushib turishi kerak. Agar yaqin bo'lsa, chirib ketadi. Oradan bir oy, 1,5 oy o'tgandan keyin o'zi ildizga harakat qilib ildiz chiqargan bo'ladi. Issiqligimiz mana 15 darajadan shu 20 darajaga issiq ushlab tursak, bu tezlashadi. Bir oyda tomir ildiz chiqarib beradi bizga. Shunaqa holatga keladi. Shu holatga kelgandan keyin kokosli quyqumlari bor. Maydalanganlari bor. Bunga ozgina sasnani qipig'idan qo'shganmiz. Namroq, ko'proq ushlab turish uchun. Namligi ham juda nam bo'lishi kerak emas. Bir haftada bir marta, 10 kunda bir marta yengil leykada suv quyiladi bunga. Buning ichida tuprog'imiz yo'q. Belgumslar ichida qo'zqumustalar bo'ladi. Bularni ildizlarini yeb qo'yadi-da. Shunga mana shu tajribamdan o'tgani uchun shu bilan mana shu 5-6 yildan beri shug'ullanib kelyapman. Sizlar ham shu usulda fikus gullarimizni shu usulda ko'paytirib olishlaringiz mumkin.